Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlühü emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sirojiddin o'shining Ibadul amal asarini o'qitgan edik. 23-chi bayt. Bu bayt payg'ambarlarga va farishtalarga iymon keltirishlik bayoni edi. Va fardun lazimun tasdiqu ruslin va amlaki kiromin bin nawali. Mazmuni rasullarni va inomlar bilan ulug'langan farishtalarni tasdiqlash lozim farzdir. Nazmiy bayoni farzu lozim erur tasdiqlash rasullarni ham inomlarla sharaflangan malaklarni. Demek payg'ambarlarga iymon keltirishimiz lozim lobud. Xuddi shunga o'xshagandek farishtalarga iymon keltirishimiz ham lozim lobud. Iymonning 7 sharti sanalganda ana shu ikkalasi bor. Amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi. Demek payg'ambarlar va rasullarga iymon keltirishlik lozim va lobud bo'ladi. O'tgan darsimizda payg'ambarlarga iymon keltirishi haqida dars qildik. Bugun ikinci qismi. Bugungi mavzuimiz farishtalarga iymon keltirishlik tushunchasi. Farishtalarda borligi iymon keltirdim degan so'zning ma'nosi qanday bo'ladi? Farishtalar qancha? Ularning sifatlari, ular ham yeydimi, ichadimi, ular ham uxlaydimi, ular ham charchaydimi? Farishtalar nima ishlar qiladi? Mana shular haqida inshaalloh batafsil to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. O'sha rahmatullohi alayh o'zining so'zlarini davomida ham inomlarla sharaflangan malaklarni deb farishtalarga iymon keltirishlik lozimligini ta'kidladi. Farishtalar Alloh azza va jallaga isyon qilmaydigan nurdan yaralgan Alloh taoloning mahluqotlari. İnsanlar nefes alıştan çerçemeyenler edik, farıştalar hem Allah Teala'ya taat ibadet kılışından çerçeşmeydi. Onların arası da erkeklik ve ayalılık degen sıfatlar yok. Onlar yemiydi, içmiydi, uhlamiydi, günah kımiydi. Ve türlü şekillerge kirişlik salahiyatı yeyge. Onlar bana şu imtiyazlardan taşkarı köple faziletler bilen hurmatlangan hurmatli zotlar bo'ladi. Demek farishtalarni borligi iymon keltirishimiz siz bilan bizdan qat'iy talab qilingan amal. Ana shu iymonning 7 ta shartidan 6 tasiga ishonib turib, bittasiga ishonmasangiz iymonsiz bo'lasiz. Men hammasiga ishonaman, farishtalarni ko'rmaganman. Kim ko'ribdi desa bu odam kofir bo'ladi. Shubhasiz ishonishligimiz kerak bo'ladi. Chunki Qur'oni Karimda ham birodarlar, Qur'on Karimda ham, hadis sharlarda ham payg'ambarlarga iymon keltirish haqida juda ham ko'plab xabarlar kelgan. Astagfirullah billah. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min robbihi val mu'minun kullun amana billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi. Baqara surasi. Payg'ambar Muhammad alayhisalom o'ziga Parvardigoridan nozil qilingan narsaga, oyatlarga iymon keltirdi. Va mu'minlar ham ularning har biri Allohga, farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga hammasiga iymon keltirdi. Mana oyat bilan sobit bo'lyapti, farishtalarga iymon keltirishlik farzligi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarning birida odamlarning oldiga chiqib turganlarida bir kishi kelib, "Yo Rasululloh, iymon nima?" deb so'radi. Rasululloh aytdilar, "An tu'mina billahi va malaikatihi va kutubihi va liqoihi va rusulihi va tu'mina bil ba'thi" dedilar. İmon nima? Allohga, uning farishtalariga, kitobiga, unga yo'liqishga, uning payg'ambarlariga va qayta tirilishga iymon keltirishing, ya'ni ishonishing dedilar. Mana shu narsa iymon bo'ladi. Bu hadisdan ma'lum bo'lyaptiki, farishtalarning borligiga ishonmagan odam mu'min bo'lmaydi. Bir davrlar bo'lgan. Doskani ko'ryapsizlarmi bolalar? Ko'ryapmiz. Partani ko'ryapsizlarmi bolalar? Ko'ryapmiz. Mailni ko'ryapsizlarmi bolalar? Ko'ryapmiz. Demak, bular bor, shuning uchun ko'ryapmiz. Endi Allohni ko'ryapsizlarmi? Degan.
Nima dedingda yosh bolachalar? Yo'q degan. Ha ana. Bo'lganda ko'rinardi deyshgan. Ya'ni shu darajada bir hamoqatki, insonni ko'zi ko'rsanglar bor, ko'rmasa yo'q degan e'tiqod bu ahmoqona e'tiqod. Havoni kim ko'ryapti? Bormi yo'qmi? Ko'zi ko'rmagan juda ko'p narsalar bor. Mana masinda ichinda chiqarib turish endisin. O'zi hech narsa yo'q. Prosta o'sha endisin-da, o'zi cho'chiysiz, to'q bo'lishi mumkin-da. Ko'rinadimi to'q? Farishtalarning borligi iymon keltirishlik birodarlar, musulmonlarning hayotida ulkan ta'siri bor va juda ko'p foydalari bor. Masalan, farishtalar bandalar qilayotgan har bitta ishni kuzatib turadi, yozib turadi deb e'tiqod qilgan odam hech kim ko'rmayotgan joyda ham gunoh ma'siyat qilmaydi. Bittasi shakalatda shunday o'g'illar dariga kasr uxlab qolgan ekan. Shunday olib qarasa kamera turibdi. Kamerani ko'rmay turib o'g'illik qilyapti. Ammo kamerani ko'rgandan keyin zapsi bo'lib qoladi-da. O'shuncha nima qilyapti? Shakalatni menga qo'yib turib, o'sha pulni qo'yib turib, ko'rsatib yinab ketyapti. Ammo musulmon odam o'zini uyini podvaliga kirib ham saratonda roza bo'lganda nimani ichmaydi? Hech narsani ichmaydi, chunki ko'rib turadi farishtalar deydi. Demak, bitta foydasi shu. Yana qiyinchilik paytida ham sabr qilishi oson bo'ladi. Kimni sabr qilishi oson bo'ladi? Farishtalar yozib turibdi, ko'rib turibdi deb e'tiqod qilgan odam. Demak, birodarlar, bu va bundan boshqa foydalari juda ham ko'p. Farishtalarning borligi iymon keltirishlikni. Mana endi savol. Farishtalar qachon yaratilgan? Farishtalar Odam alayhissalomdan oldin yaratilgan. Chunki Qur'onda oyat bor. Istadu billah. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha va yasfiku ad-dima. Esling, vaqtihi parvardiyoringiz farishtalarga men yer yuzida xalifa qilmoqchiman dedi. Shunda farishtalar unda, ya'ni yerda fasod qiladigan nohaqdan qon to'kadigan kimsani yaratmoqchimisan deydi. Ya'ni farishtalar hali Odam alayhissalom yaralmasdan turib borligiga mana shu oyat nima bo'ladi? Dalil bo'ladi. Endi insonlar yer yuziga kelganda buzg'unchilik qilishligini farishtalar qayoqdan bilishdi? Hali yaralmadi-yu. Hali qarang-da, odamni ham demadi Alloh taolo, yer yuziga xalifa yaratmoqchiman dedi. O'rinbosar dedi. Ammo malaikalar darrov aytishdi. Gunoh qiladigan, urush qiladigan, nohaq qon to'kadiganlarni yaratasanmi? Qayoqdan bilishdi? Ulamolar bir qancha javobni berishadi bunga. Alloh taolo bildirgan. Lavhul Mahfuzni o'qishgan. Farishtalar faqatgina o'zlarining ma'sum, begunoh bo'lishganligini bilishgan va oxirgisi saqolayn, ya'ni insonlar bilan jinni taqqoslagan. Bu yer yuzida Odam alayhissalomdan avval jinlar yashagan. Mana shu nohaq qonlarni ko'p to'kkan, ko'p buzuqchilik qilgan Alloh taolo ularni yo'q qilgan. Mana endi ularni o'rniga yaratadi. Odam alayhissalomni xalifa qilib. Farishtalar bu narsani ana shu jinlarga taqqoslab turib, bular ham o'shuna qiladida degan ma'noda odam Alloh taologa mana shunday savolni berishgan. Farishtalarni asl qiyofasida ko'rish mumkinmi? Asl qiyofasida ko'rish mumkin emas. Chunki ular nurdan yaralgan bo'lganligi uchun inson toqati uni ko'rishlikka yetmaydi. Shuning uchun asl qiyofasidan boshqa bir qiyofaga o'tsa, masalan, inson ko'rinishiga kiradigan bo'lsa, shunda ko'rishi mumkin. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida Jabroil alayhissalom notanish bir kishi suratga kirganligi yoki Banu Qurayzaga payg'ambarimiz qo'shin yuborishidan avval Jabroil alayhissalom Dihyatal Kalbi ismli sahobani ko'rinishda kelganligi shular misol bo'lishi mumkin. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabroil alayhissalomni o'zining asl suratida ikki marta ko'rganlar. Valaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Birinchisi ana shu payg'ambar bo'lganida Hirodan tushib kelayotganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'rqib "Ey Muhammad" degan ovozni eshitdim dedilar. Boshimni ko'tarib qarasam Jibril osmon bilan yer o'rtasidagi muallaq arshida o'tirar edi. 600 ta qanoti bor edi deydi. Boshimni qaysi tomonga burmay, Jabroilni ko'rardim deydi.
Ya'ni bu Jabroil alayhissalomning qanchalar katta farishta ekanligini dalili. Biz aytgan oyatda aytildi, taqiq Muhammad alayhissalom uni Jabroil alayhissalom ikkinchi marta Sidratul Muntahoda ko'rdi. İki mertegene körgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani siz bilen biz farıştalarını körüşümüz mümkünmez. Farıştalarının adadı kança? Estaizu billah. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ اِلَّا هُوْ وَمَا هِيَ اِلَّا ذِكْرَ لِلْبَشَرِ Rabbini, askerlerini, özünden başka hiç kim bilmez. Allah'ın kanaka koşunu, kanaka armiyası varlığını fakat özü biledi. Hiç kim bilmiydi farıştalarının sanakını Allah'tan başka. Yana hadis şerifte aytilingan Rasulullah mana şu Miroc keçesinde Kabetullah'ın kok üstte 7. Osmanlı'da Baytul Ma'murunu körgenini aytadılar. Onu her günü 70 bin farişte tavaf kıladı. Bir madde tavaf kıyan farişte ikinci madde kayıtıp kelamıydı. Demek bundan malum buladı ki farişteların adadan kança ekenliğini yalnız Allah Subhanahu ve Teala özü biledi. Farişteler uhluydu mu? Farishtalar uxlash, charchashga o'xshash insonlar va boshqa hayvonlarga xos sifatlarga ega emas. Ular charchamaydi. Ular yemaydi. Ular uxlamaydi. Ular chanqamaydi. Ularda erkak ayollik yo'q. Astagfirullah, yusabbihuna al-layla wan-nahara la yaqturun. Alloh taolo Qur'onda aytayapti, ular kecha-yu kunduz tasbih aytarlar, charchamaslar. Nafas olib charchaganmisizlar? Yok, mümkün mesela nefes alıp çarçar. Çünkü nefes alıp çarçar. Cimde damal var edesiz ketip olasın. Farıştalar çarçar mıydı? Daimi suratta, ibadatta maşgul buluşadı. Bunlar da çarçar şeyde genesi bu mıydı? Farıştaların suratı. Farıştalar güzel suratta buluşadı mı? Farıştalar nihayette güzel suratta buladı. Estağfirullah. Allemahu şedidul kuva. Zu mirratin fastawa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge şiddetli kuvvet egesi talim verdi. Cebrail aleyhisselam vahiyini abge verdi. Mirrat egesi kötarıldı. Abdullah ibn Abbas bana şu mirrat sözünü güzel görünüş egesi de tafsir kıyan. Farıştılarını hamasa çıralı buladı buradalar. Azap farıştılardı. Taşkara. Şimdi farıştılarının türleri. Farıştılar ikiye bölünedi. Birincisi başariyatga taalluqli bo'lgan bironta xizmatga mas'ul bo'lmagan, faqatgina ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan farishtalar. Bu turdagi farishtalar muqarrab farishtalar deyiladi. Ya'ni Alloh taolaga yaqin bo'lgan farishtalar. Ikkinchi turi bashariyatga taalluqli bo'lgan biron bir xizmatga mas'ul bo'lganlari. Bu turdagi farishtalarni qanday vazifalarga tayin qilganligi hadislarda aytilgan. Mana endi farishtalarning vazifalari. Turlarını görüp çıkarmış. Allah Teala bu farıştalarına cüda köp, hılma hıl vazifeleri de hülegen. Onlardan ayrımlarının namları ve kendi vazifelerini becerişliği Kur'an'da aitilgen. Birincisi, Cebrail aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de bu farışta Ruhul Amin ismi bilen zikir kılınadı. Cebrail aleyhisselam, Ruhul Amin. İstedi billah. İnnehu le kavlu rasulin kerim zi kuvvetin inde zil arşil mekin Muta'in thamma amin. Albatta o Kur'an bir uluğ elçi Cebrail Allah huzurdan keltirgen vahiy sözüdür. Cebrail kuvvetli arşning sahibi Allah nazdada martabali. Ucayda farişlere tamamdan itaat etiluvchi ve işanışlı zattır. Cebrail aleyhisselam farişlerinin reisi hisoblanadi. Cebrail aleyhisselamga yükletilgen vazife hamma payg'ambarlarga u farishta vahiy olib kelgan. Astagfirullah va innahu tanzilu robbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Albatta bu Qur'on olamlar parvardigorining nozil qilgan kitobidir. Uni ruhul amin olib kelib ogohlantiruvchi payg'ambarlardan bo'lishingiz uchun qalbingizga tushirdi. Birinchisi Jabroil alayhisalom u zotning vazifasi nima ekan? Vahiy opishlik. İkincisi, Mikail aleyhisselam. Bu uluğ farişte Kur'an-ı Kerim'de ismi alohida zikir kılıngan. Yani Cebrail aleyhisselam ismi aytilgandan keyin orkasından aytildi. Estağfirullah. Men kana aduvan lillahi ve melaketihi ve rusulihi ve Cibril ve Mikail
فَاِنَّ اللّٰهَ عَدُوٌ لِلْكَافِر۪ينَ Bana Mikael edip durup, Mikael aleyhisselamın ismi Allah'a da aytilindi. Kim Allah'a, onun farişteleriye, peygamberleriye, Cebrail ve Mikael'e düşman bulsa, Allah ham o kafirlerge düşmandır. İki de parçadan ettik. Cebrail aleyhisselam, Mikael aleyhisselam. Üçüncüsü İsrafil aleyhisselam. Kıyamet gününü, vakti saati boyunca da, mana şu farişte, o kişiye verilgen sürge dam uğradı. Sürge püfleydi. Mana şu parıştanın, bu uluğ parıştanın vazifesi kıyamet saatini boşlengenli ilan kılış. Kıyametini boşlaş. Estağfirullah. Ve nufiha fissuri fesaiqa men fissemavati ve men fil ardi illa men şa'Allah. Thumme nufiha fihi uhra fe idahum qiyamun yandurun. Sur çalınışı bilen Osmanlılar ve yerdeki bar canzat öledi de illa Allah hahlegen zatlar gene tırık kalırlar. Sonra o yana bir bor chalingani da nogoh ular bütün haloyiq turib Allohning amriga qarab turganlar. Surdi choladi, hamma o'ladi. Alloh xohlaganlardan tashqari. Sonra Alloh taolo Isrofil alayhissalomni o'zini tiltiradi, ikkinchi marta surga chalishlikka buyuradi, bütün haloyiq tiriladi. Jabrol alayhissalom, Mikael alayhissalom hamda Isrofil alayhissalom. Mikael alayhissalom birodarlar Allah Teala tomonidan u farishta yuklatilgan vazifa yomg'ir va nabototlarga vakil qilingan. Bandalarning rizqlarini ulashlik ham mana shu Mikael alayhissalomning vazifasi deyiladi. To'rtinchisi Malakul Maut. Ya'ni siz bilan biz Azrail alayhissalom deb ataymiz. Endi bu farishta ruhlarni olishga vakil qilingan. Bu farishtani Azrail deb nomlanishligi haqida ulamolar o'rtasida ixtiloflar bor. Chunki bazılar Kur'an'da ham sünnette ham Azrail degan isim kelmagan. Şunun için bu farıştanı Malakul Maut, ölüm farıştası deyişlik doğru boladı deyişadi. Aysar-ı Tafasir tafsiride ise ölüm farıştasının ismi Kur'an'da kelmagan. Ama ahli sünne onun ismi Abdullah manasını ifade alavcı Azrail ekanını itiraf etadi deyilgan. Abdullah degan Azrail degan ekan. Yani Aysar-ı Tafasir'de şuna kadar yaptı. Lekin şu Abdullah manası ne? Allah'ın kulu da, hamamız ham Allah'ın kulumuzda özü. Estağfirullah. Kul yetevaffakum malakul mautil lezi vukkile bikum, thumma ila rabbikum turca'un. Bana malakul maut hakkı da yana bitti ayet. Aytin, sizlerge vakil kılıngan ölüm farıştası canlarınızı alır. Sonra Rabbiniz huzuruna kaytarılırsınız. Cebrail aleyhisselam, Mikael aleyhisselam, İsraf aleyhisselam, Azrail aleyhisselam. Endi beşincisi, mana şu ölüm farıştasının yordamçıları. Bunlar ikiye bölünedi. Rahmet farıştaları, azap farıştaları. Ana şu hadislerde aytilingan, mumin kişinin dünyadan çıkıp ahiret yurt adıyan paytkiyende, közü yurt adıyan masafada, appak, yüzlerine hayatta çırali, huşboy, cennetten kefallilerini alıp kütüp duruşadı deydi farıştalar. Endi kafir, fasık yoki munofiq mana shunday dunyodan chiqadigan payt bo'lganda ko'z yetadigan masofaga juda ham bir qo'rqinchlik, jahannamdan kapanlik olib kutib turgan farishtalar bo'ladi deydi. Demek 5-chi turdagi farishtalar rahmat farishtalari, azob farishtalariki, Azrail alayhissalomning yordamchilari. Qachoniki birortangizga o'lim kelsa, elchilarimiz kamchilikka yo'l qo'ymagan holda uni vafot ettiradilar. 6-chisi Alloh taoloning arshini ko'tarib turuvchi farishtalar. Estağfirullah. Ellezine yahmiluna al-arşa ve man havlehu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Arşını kötarıp turadigan ve onun atrafıdaki farıştalar yakka yagona parvardigorlariga hamd bilan tasbih aytırlar. Birincisi Cebrail aleyhisselam, Mikael aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, Azrail aleyhisselamın yordamçılar. Yettincisi Rizvan. Bu farişte cennet korukçusu birodarlar. Ana şu katta hadiste peygamberimiz aytadılar. Ya Rizvan, Allah Teala aytadı. Ya Rizvanu iftah abwabal cinani ve ya maliku aghliq abwabal cehennem. Ana şu Ramazon oyi kelgan paytda Allah Teala xitob qiladi. Ey Rizvan, cennet eşiklerini açkin. Ey Malik, bu keyingi farishtaning ismi. Dozaq eşiklerini Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetten bo'lgan ro'zadorlar uchun yopgin.
Sekizincisi cennet hizmetçileri. Bu farıştalar cennetke kirganlarga hizmet kılış için tayin kılıngan. Cennetiler hizmetige tayyar bop duradigan farıştaların adadını Allah da onlardan başka hiç kim bilmiydi. Haligi yoshligida balog'at yetmasdan o'lib ketgan farzandlari borlarga aytiladiki, "Bolangiz jannatda xizmatingizni qiladi" deydi. Bu noto'g'ri. Balog'at yetmasdan o'tib ketgan bolangiz jannatda xizmat qilmaydi. Chunki jannatda xizmat qiladigan farishtalar bor. Va abadiy g'ilmonlar bor. Yosh bolalarki abadiy ular hech qachon katta bo'lmaydi. Jannatda xizmat qiladigan xos Allohning mahluqlari bor. Astagfirullah. Cennetu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sonra ularning huzurlariga har bir eshikdan farishtalar kirib derlar. Alloh yo'lida turli mashaqqatlarga sabr qilib o'tganlaringiz sababli endi bu yerda sizlarga tinchlik bo'lgay. Dunyo oqibati jannat naqadar yaxshidir. 9-inchisi Zaboniyalar. Endi jahannam qo'riqchilari. Astagfirullah. La tubqi va la tadar lawahatun lil bashar alayha 19. Muddassir surasida Alloh taolo aytadi, u biron kofirni qoldirmas, qo'ymas. Balki kuydirib halok qilur. U 500 yillik masofadan insonlarga yaqqol ko'rinib turguchidir. Uning ustida 19 farishta qo'riqchilik egalik qilur. 19 ta farishta jahannamning qo'riqchilari, jahannamda bandalarga azob beradigan farishtalar. Zaboniyalarning mana shu jahannam farishtalarining boshlig'i Molik deb ataladi. Do'zoxga tushganlarni mana shu azobga chidamasdan ana shu farishtaga nido qilganlar haqida Qur'onda xabar keladi. Do'zoxga tushdi, azob qattiq bo'lib ketdi. Shunda do'zoxdagilar ana shu Molikka, farishta Molikka xitob qiladi. Astagfirullah. Wa nadau ya maliku liyaqzi alayna rabbuk qala innakum makithun. Ular do'zaxilar. Ey Molik, Parvardigoring bizga o'z hukmini qilsin, ya'ni o'ldirsin, jonimizni olsin deb nido qilganlarida u farishta sizlar shu azobda mangu qoluvchisiz deydi. Ya'ni o'lib qutulaylik, o'ldirsin bizni deb so'raganida Molik shunday javob beradi. 10-inchisi. Hurmatli yozib turuvchi farishtalar. Va inna alaykum la hafizin kiroman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Holbuki sizlarning ustingizda yodlab turuvchi farishtalar bor, yozuvchi ulug' zotlar, ular siz qilayotgan ishlarni bilurlar. Har bitta axloq shuya o'zida bo'lgan, balog'at yetgan kishini yelkasidagi farishtalar balog'at yetgan kunidan boshlab uni daftarini ochadi. O'ng tomondagi farishta savob amallarni yozsa, chop tomondagi farishta gunoh amallarni yozadi. Ularda siyohi tuyab qolmaydi, daftari to'lib qolmaydi, ular uxlamaydi, ular chalg'imaydi. Faqatgina ikkita holatda yelkamizdan tushib turadi. Qazoi hojatda va ahllari bilan yolg'iz qolganda. 11-inchisi saqlovchi farishtalar. Bu farishtalar insonni jin, shayton va turli ofatlardan saqlash ishiga tayin qilinishgan. İnsanını hıfzı himoya qilib turadigan bu farishtalar haqida Alloh taolo shunday deydi. Astagfirullah. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi va min xalfihi yahfazunahu min amrillah. Bilasizmi? O 5 metrdan guppa tushsa hech narsa bo'lmadingiz. Gurs o'ta mashinangiz o'rdingiz, pachaqa chiqib ketdingiz, baloningizlar qishaygan bo'ladi. Ey xudo saqladi da deysiz. Uning, ya'ni insonning oldida ham, ortida ham ta'qib etuvchi farishtalar bo'lib, ular Allohning amri bilan uni muhofaza qilib dururlar. Inson qanchalar taqvoli, qanchalar Allohga yaqin, qanchalar zikrda ko'p bo'lib, qanchalar xayriy ihsonli, qo'yinki taqvoli bo'lgan sari mana shu qo'riqchi farishtalar soni shunchalar ko'p bo'ladi. Va mana shu hadislarda aytilishicha, xabarlarda kelishicha, siz bilan bizni qo'riqlab turgan farishtalarning peresmeni ikki mahal bo'ladi. Asrdan keyin va bomdoddan avval. Akalar, bu aqidamizda bor narsa. Qanchalar taqvoli bo'lasiz, qanchalar xayriy ihsonli bo'lasiz, qanchalik zokir bo'lasiz Allohni ko'p zikr qiladigan. Taqvoli bo'yaningiz sari farishtalarning soni shunchalar nima bo'ladi? Ko'p bo'ladi. 12-inchisi. Bachadonga tayin qilingan farishta. Bu farishta onaning qorniga nutfa bora o'rnagandan keyin 121 kunga to'lgandan keyin 4 ta narsani taqdiriga yozishga buyurilgan. Rizqini, ajalini, amalini, baxtli va baxtsiz ekanligini.
13-si tog' farishtalari. Bu farishtalarni Alloh taolo tog'larning ishiga tayin qilgan. Mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni Toif ahli toshboron qilib xor qilib chiqarganida Jabroil alayhissalom bilan tog' farishtalar kelganligi va ular payg'ambarimizni buyrug'ini kutib turganligi, agar xohlasa mana shu shahar ahlini ikkita tog' o'rtasiga olib qorishtirib tashlashligini aytgan. Sahih rivoyatlar bor. Lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ularni duo ibodat qilmasdan, agar bulardan iymonli odamlar chiqmasa, ularni zurriyotlaridan chiqishligini umid qilib, haqlarga duo qilgan. 14-si, kezib yuradigan farishtalar. Bu farishtalar yer yuzida aylanib yurishga buyurilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar Abdulloh ibn Mas'uddan, Alloh azza va jallaning yerda kezib yuradigan farishtalari bor, ular menga ummatimdan salom yetkazadilar. 15-si, duo farishtalari. Bu farishtalar do'sti birodarlarni haqqiga maxfiy holatda duo qilayotgan odamlarni duolariga tayin qilingan. Ana shu duo qilayotgan odamga birodaringa so'ragan narsa senga ham bo'lsin, amin deb turadi. Shuning uchun sizni haqqingizga g'aybi zohirdan qilayotgan paytda duoingizni ijobat bo'lishini umid qilavering. Chunki farishta amin deb turadi, sen lakin mislatalik. Senga ham shuncha narsa bo'lsin deb turadi. Shuning uchun g'aybi zohirdan duo qilaylik bir-birimizga. Ma'qulmi? 16-si, bandalarning ruhlarini yuqoriga olib chiqadigan farishtalar. Bu farishtalarga vafot etgan bandalarning ruhlarini yuqoriga olib chiqishlik vazifasi berilgan. Rasululloh aytadilar, qachon mu'minning ruhi chiqsa, uni ikki farishta qabul qilib olib, yuqoriga olib chiqadi. Va katta hadis, fosiq odamni ruhi ajragan paytda uni ham ko'tarib olib chiqadi, lekin birinchi osmondan qaytariladi. Demak, 16-chi biz sizni o'qiyotgan farishtalar insonlar vafot etganda ruhini yuqoriga olib chiqadigan farishtalar. 17-si, munkar va nakir. Bu farishtalarning nomi notanish ma'nosini bildiradi. Bu ikkalasi mayitga notanish bo'ladi. Mayit ulardek ko'rinishini oldindan ko'rmagan bo'ladi. Bu ikkala farishta qabrga qo'yilgan paytda bandani so'roq-savol qiladi. Munkar va nakir. Farishtalar vafot etadimi? Isrofil alayhissalom surga puflagan paytda Alloh ularni vafot etmasliklarini xohlagan ba'zi farishtalardan tashqari hamma farishtalar vafot etadi. Bunga dalil va surga puflandi. Osmonlar yerda kim bo'lsa qulab o'ldi. Magar Alloh xohlaganlargina qoldi. So'ngra unga yana bir bor puflandi, bas to'satdan ular turib intizor bo'ldilar. Demak, Alloh xohlaganlargina tirik qoladi deganda Imom Maturidiy aytadiki, Jabroil, Mikoil, Isrofil va Malikul Mautlardir. Vallohu alam deb tafsir qilgan. Imom Bayhaqiy Anas roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda mazkur farishtalarning hammasi birma-bir vafot etishini xabar berilgan. Demak birodarlar, farishtalarga bo'lgan iymon siz bilan bizning aqidamiz. Ularni borligiga iymon keltirmagan odam iymonli bo'lmaydi. Va doim yodimizda tursin, ustimizda turgan mana shu farishtalar kiroman katibin deysizmi, kuzatib yuruvchisi deysizmi, doimiy suratda siz bilan bizni qilayotgan amallarimizni kuzatib turadi va noma'lum amallarimizga yozib turadi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu